Nafsi buzuq erkakning ko'zlari yomon, ularning niyatin bilmaysan ey qiz. Qomatingga tikilib olarlar orom, sen bo'lsa xotirjam yuribsan siz. Bilmaysan erkaklar, yigitlar holin, ularning ko'zlari sherlardan ham och. Bilmaysan ularning chirkin hayolin, ko'chaga chiqmagin yarim yalang'och. Ko'zlarin tiysinlar o'zlari dema, ular qaytarolmas nafsining rayin. Suvi yo'q daryoda suzmaydi kema, o'zing o'zgarmasang ularga qiyin. Erkakning xislatin erkak tushunar, so'zlarimni shunchaki nasihat bilma. 11 yoshli qizchani zo'rlagan shular, tanangni ularga ovunchoq qilma. Nafsi buzuq erkakning ko'zlari yomon, ularning niyatin bilmaysan ey qiz. Qomatingga tikilib orarlar orom, sen bo'lsa xotirjam yuribsan siz. Уделение внимания другому мужчине – это измена. Придание другому мужчине ощущения, что у него есть шанс – это измена. Принятие денег и подарков от другого мужчины – это измена.